Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizga Cobalt mexanika korobkamizda kelgan yangi 17800 yurgan pressyor gazlar bor. Bu turgan bo'lsalaring 3-chi pokolenya pressyor gazlar qo'yilgan. Bunda bo'ladigan holat. Bu xayol bo'ladim, bu fond fermasdan ishlamayaptimi? Programma qilingandan keyingi holatida. Programma qilingandan keyingi holatida ventilyator tinmay ishlab qo'ygan. Ventilyator tinmay ishlab qo'ygan hisobiga o'rnimizga olib kelishdi. Buni tashqisini qo'yib, hozir programmasini yozish jarayonlari ketyapti. Programmasini yozib, kamchiliklarini to'g'irlab beramiz. Vaqtida ishlab, vaqtida uchadi. Hech qanaqa kamchilik bo'lmaydi, defekt bo'lib qolmaydi. Yurish aparatlari ham ancha o'zgaradi. Bo'g'ilib qolgan, hozir o'zimiz tekshirib ko'rdik. Baqi undan qattiq haydamas ekanlar, undan bilmadilar. Bo'g'ilib qolgan, bu kamchiliklarini to'g'irlab gazga benzinga to'g'irlab qo'yib beribmiz. Idealni bo'ladi. Kimda shunaqa masala bo'lib, Cobalt'da ventilyator tinmay ishlab qo'yilib, o'chmaydigan bo'lsa, o'zimizdagi o'kisalaring qo'llaringizga inshaalloh bitirib berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.